40 sekund ichida qo'zg'almasangiz, jarima, ya'ni 100 ball. Imtihon topshirilmadi bo'ladi. 30 sekund ichida qo'zg'almasangiz, jarima 25 ball. Tushunarli. Hozir start berilmadi, ya? Hali berilmadi. Hozir start berilgandan keyin biz harakatni boshlaymiz. Tushunarli. Hali berilmadi start. Keyingi mashqimizga tayyorlanib turamiz. Keyingi mashqimizni Yo. Yo, qisqalonda aytsangiz ham bo'ladi. Biza u reportyor emas. Ha. Jaydarcha qilib. Tez, tez. Bo'ldi. Stop belgisi, ya'ni piyodalar yo'lkasi o'tish joyida to'xtashingiz kerak 5 sekund. 5 sekunddan keyin harakatni davom ettirib, keyingi mashqqa davom ettiramiz. Orasida полоса ni 1 metrdan kam bo'lishi, ya'ni kam to'xtash bo'lishi kerak. chizig'idan 1 metrdan kam bo'lishi kerak. Tushunarli. Tushunarli? Qani u startni? Ketdi. Поворотник ishorasini chapga yoqamiz. Yoqilgan. 10 metr ichida o'chirar ekansiz. Bo'ldi, o'chirsangiz ham bo'ladi. O'chir. Так, расстояние o'sha 1 metr to'xtaymiz. 5 sekund. Остановил транспортное средство на расстоянии более 1 метра перед линией стоп. 5 5 ball oldik. Jarima berdi mana. Siz 1 metrdan ko'proq to'xtab qo'ydingiz. Yo'q, a? Ha. Endi bu 12 foizli estakadamiz, tik nishablikda xuddi shunaqa расстояние da to'xtaymiz, boravering, boravering, Bo'ladi. bo'ldi. Bu yerda ham ручник bilan, xohlasangiz ручник bilan, xohlasangiz без ручник. Sizga qanaqa o'rgatgan manda instruktoringiz. Ручной bilan. Bo'ldi, ручной bilan. Откат orqaga ketishingiz 30 santimetrgacha ruxsat etilgan. 30 santimetrdan oshib ketsangiz, уже jarima 20 ball. Hozir O, jarima olmadi. Jarima olmadingiz, siz to'g'ri harakatlandingiz. Так, bizani bu liniyamizda mana shuni ichida yurishingiz kerak. Hurmatli imtihon topshiruvchi, полоса bosganingizga jarima 100 ball, ya'ni 1-1 chizig'ini bossangiz, jarima sizga 100 beriladi, ya'ni imtihondan chetlashtiriladi. Так, mana bizani B liniyamizni ko'ryapsizmi? Mana shu liniya bo'yicha полоса ni ichida harakatlanamiz. Bu 90 gradusli xavfli burilishli. Bu xavfli burilishlarga 2 minut vaqt beriladi. Mana bu sariq разделный chizuvni ichiga kirdik. Bu bizani зона упражнения miz, mashq bajaradiganimiz. Sariq контрольный, ya'ni nazorat chizig'ini bossangiz 20 ball, oq сплошной bossangiz 100 ball. Ya'ni 1-1 chizig'ini. 2 minut ichida bo'shatmasangiz, jarima ballarimiz 15. Так. Tushunarli. Bu biza Поворотник chorrahaga kerak. Поворотник ishorasini o'ngga yoqqan holda chorrahaga chiqamiz. Yashil, to'g'ri ketaveramiz. Buyuruvchi faqat to'g'riga ko'rsatadi.